Assalomu alaykum, Chorva Bo'ston kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Akalar, mana dehqon akamizdan bitta xunajini bor ekan. Xunajini turishini qaranglar. Uzunliklari o'ta uzun. Bo'ylari 1.10 plusiga olaverasizlar. Xudo xolasa yeb ichish sog'liklariga hamma yo'g'iga garantiyasi bor. Molimiz orqa holatlardan turishini ko'ringlar molimizni. Narxiga keladigan bo'lsak, 14 million ozgina kami bor. Yo'l kirasi, доставка si vodiy bo'ylab бесплатный. 14 million so'm. O'ta arzon menimcha. Yo'l kiralar vodiy bo'ylab, доставка lari 14 millionda ichida. Telefon nomerlarimiz 94 94 kodi bilan 002 002 71 67. 71 67 raqamlariga tez aloqaga chiqaverasizlar. Jigarlar, ulgurib qolinglar, mana xunajinimizni turishini ko'ringlar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 1.10, 1.5 plusiga olaverasizlar. O'zi 1.10 turishini ko'ringlar, jigarlar, molimiz holati.